Qisqasi, bir soat ko'zingni yumib tursang, 200 seniki bo'ladi. Nega buni o'zing qilmaysan? Agar bokira bo'lsang, 200 berishadi. Gapimni tushungandirsan? Buni nima ahamiyati bor? Yosh qizman deb turaverasan. Ahmoq. Biznes ishonchga asoslangan. O'sha maxluqlarga faqatgina qiz bolalar kerak. Ular buni farqiga bormaydi deb o'ylaysanmi? Aqlli qiz bo'lib aytganimni bajar. Kelishdikmi? Yo'qol, jirkanch maxluq. Hali shunaqami? Tegma unga. Unga biron nima bo'lsa, o'zingdan ko'r. Kimsan? Bu yerda nima ishing bor? Nima qilib turibsiz, ahmoqlar? Tashqariga chiqib turinglar.